dünyo ekan tashvishlari bor. Tashvish ila yurak bo'lar zor. Shunday damda onam bo'lar kor mening onam. Eng yaxshi ona. Bolam deya boshimni silar. Doim meni baxtimni tilar. Shirin jonin fidolar qilar. Mening onam eng yaxshi ona. Sabri tog'dek arzlar qilmadi. Bir zum tinmay rohat bilmadi. Oshkor etib ko'ngil tilmadi. Mening onam eng yaxshi ona. Farzand bo'lib holini so'rmadim. Rozim ekan, so'rab ko'rmadim. Onam qadrin hech ham bilmadim. Mening onam eng yaxshi ona. Bir bor bo'lsa qilmadim qadr. Faqat qildi chiroyli sabr. Robbim bergan ilohim ajr. Mening onam eng yaxshi ona. Eng chiroyli oppoq yuzligim, bag'ri yara qora ko'zligim. Sizlab chorlar shirin so'zligim mening onam eng yaxshi ona. Farishtadek oppoq yorug'ligim chiroyli. Bog'lar